O'tgan darsni qaytarib olamiz bolalar. 70, 75. O'g'illar 5x ikkita gul tashlaydi, ustozimning sochini kalga olaman. Davay o'g'illar, davay. Bo'lmaydi. Odamni jalb qila olmayapsan. O'ldirib yuboraman, uni ijod qilib yuboraman. Kesib tashlayman degin. Nimani? Kiyimni. Shu holingizda bizga dars o'tasizmi? Oyoq yurmaydi degani, dars o'ta olmaydi degani emas-ku. Ustozlikning aybi yo'q-ku. Dars o'tish uchun yurishni bilish kerak. Nogiron. Qilamiz, ha? Mendan ber, yaxshilab ber. Ertaga klublarga borsang, kim o'rgatgansa sharmanda. Ber, menni ber. Necha? Nima nechi? Yoshingni so'ramayman-ku, ahvating necha? 3 million. 3 million sharmanda davlat arbobi mobiloloni ahvati necha edi o'sha paytda? Uyga vasf nima edi? Chingiz bobomizning gaplarini yodlab kelish. Boshla. Ustoz, kitob o'qib uxlab qolman. Mana men sizlarga necha marta aytganman, vaqtingni bekorchi narsalarga ishlatmang deganman. Chingiz bobomiz nima deganlar bilasanmi? Nima degandilar? Mana qara, urg'u bilan yaxshilab, aksent bilan ayt. Mo'nzachilar, shu yerdamisizlar? O'xshamayapti. Mana o'tgan darsni yana bitta takrorlaymiz. Yaxshilab eshit. Snikasima.